Hamiga assalomu alaykum. Biz esa bugun artist loyihasiga yetib keldik. Что мы готовы к финалу? Сегодня будет что-то очень классное, крутое. Мы сегодня в качестве жюри будем на проекте «Артист». Barchaga assalomu alaykum. Xayrli kech. Qalay sizlar? Yaxshimisizlar? Chachim yaxshimi? Mazangiz yaxshimi? Bugun artista final syomkasi bo'ldi. Vapshim bomba ishoninglar. Hamma shu yerda. Bugun syomka final. Ozod aka. Наша принцесса. Муниса. Ozod aka. Hamma shu yerda. Assalomu alaykum. Mana shunchalik xalqimizni qo'llab-quvvatlashi bilan finalgacha yetib keldik. E'tiboringiz rohat bilan Behruz Yunusov, Abror Do'stov, mana bolajon xalq, mana o'zi ham bola, o'y o'rtoqlari ham bola. Hammangizga omad tilayman. Akalar, opalar, xolasa ishi nasib qilsin, hammamiz birinchi o'rinni olishamiz. Qarang, bu yosiq. O'rinni sohibi Shohrux Ergashev. Вот почти в одном стиле были, почти не менялись, но это говорит о вашем характере. Делайте то, что у вас хорошо получается. Народ вас всегда поддержит. Bu kamera bugun ochilibdi, yangi ekan mana. Birinchi bo'lib menga ishladi, Shahzod aka. Birinchi bo'lib sizga. Karobkadan. Shunaqa chiroylilar ekan, qaranglar, qana qizlar. Cho'zim maqta ularni. Rahmat katta. Вы на полном месте, Джозеф?